Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Hurmatli gruppadoshlar, Xudo xohlasa, yana bir mana yangi obyektimiz tugadi. O'zlaringiz ko'rib bir baho berib qo'yasizlar. Yangi-yangi ishlarimizni sizlar bilan bo'lishishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu muhabbat tarixi dillarda bo'ldi doston. Saharlari shodligu kun botarlari armon. Hech bir oshiq ko'rmagan go'zal edi damlari. Mani ado ayladi bugun sevgi g'amlari. Bugun sevgi g'amlari armon bo'ldi visolga. Damlara damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara alamlara. Armon bo'ldi visolga damlara damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara alamlara. Go'zal edi yorijon, ko'zlari xumor xumor, davosi yo'q bir dardi uni ayladi bemor. Ko'zlarimga termuli gulim ko'zi yumildi, tuproqlarga emas u yuragimga ko'mildi, yuragimga ko'mildi. Armon bo'ldi visolga damlara damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara alamlara.